Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana xudo xolisa navbatdagi kacholimizni yasab olib kelib, o'zimizga ustunovka qilib beryapmiz. Bizga yaqin joyda bo'lganlar uchun talablariga ko'ra kacholimiz asosan ko'mirda, qo'shimcha holatda o'tin, gaz va elektr tokida ishlash imkoniyatlariga ega kachol qilib yasalgan. Kacholimiz 200 metr kvadrat joyni bemalol isitib berishga mo'ljallab yasalgan. Kacholimizni hozir mana qo'yib ustunovkani tugatib, zapusk berdik. Xudo xolisa vaqtni hisoblab turibmiz. Hozir yoqqan vaqtimizdan boshlab video olishni boshladim. Qancha vaqt davomida issiq suv oxirgi sistemadagi oxirgi batareyaga yetib borishini tekshirish maqsadida mana shunaqa video qilyapmiz. Eshigini ochib ko'rsatingchi. Hozir o'tinda biz buni proverka qilyapmiz, chunki mijozimiz hali ko'mir olib kelishga uspet qilmaganlar. Hozir mana o'tinda mana shunaqa holatda yonyapti. Ko'rib turganingizdek, mana tutunni tashqariga chizib chiqishi ancha kam. Bu hammasi dimoxodga bog'liq narsa, bu kacholga bog'liq narsa emas. Может, побольше дал? Не, мы добавили. Не надо.